Xo'p, hurmatli obunachilar, bugungi обзор imizda Nexia'ga, Sparkga diska balon qo'yganmiz, ko'rishinglar mumkin. To'rt xil balon qo'yganmiz: Speed, hamda Rishen, hamda Fortuna archa, hamda Minelligan balon. Xo'p, narxini aytishdan oldin bitta like bosib qo'yasizlar. Bular narxlarni aytib boramiz. Xo'p, Radial Mini bir narxini 420 mingdan стройка qilib beramiz. Xo'p, Fortuna balonimiz archali bo'ladi. Oldin qimmatroq so'zlikani bir narxini tushirib qo'yganmiz. Buni 450 mingdan xizmati balansini qo'yib стройка si qilib beramiz. Xo'p, Rishen degan balonimiz ko'p sotamiz, bilasizlar. Bir narxini 475 mingdan стройка qilib beramiz. Xo'p, Speed degan balonimiz bor. O'sha yaxshisi ham o'sha originali. Buni 495 ming so'mdan xizmati balans hammasini qilib beramiz. Bilasizlar, biz yaxshi narsa sotamiz, unaqa arzon, sifatsiz balon sotmaymiz. Xudo xohlasa, bularni hamma размер i bor. Qanaqa размер kerak bo'lsa, bemalol o'zimga aloqaga chiqarasizlar. Xudo xohlasa, arzon narxda qilib beramiz.